qiladi. Boshlaydi deb gapdi. Nima qilasiz? Nima qilasiz? Ey! Assalomu alaykum. Hozir qarayapman. Pasport kamera qidirmak Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar, siz bilan har doim kidek kamindagi kamtarim Doston Bahromov va siz Blogger Time kanalidasiz. Xo'p, aziz do'stlar, o'zimizda shu kecha kunimizda bo'lgan voqealardan qisqa xabar beramiz. Ko'pchilik bilgan va ko'rgan va shu kecha kunduzda e'tiborda bo'lgan o'sha diskotekadagi janjal holati. Bu videoni oxirida qo'yamiz, sababi u biza nima deydi, bir roliklar taxlaganmiz, ular uchun addinli holatda rasmlarini qaytadan ishlaganmiz. Uni ham ko'rib albatta baho berasiz. Eng qizig'i bugungi videomiz juda ham qiziqarli. Oxirigacha ko'ring deb tavsiya beraman. Va birinchi videomiz haqida qisqa ma'lumot berib o'taman. Mirishkor tumanida yana bir blogger qamoqqa olindi. Videoni tomosha qilishingiz mumkin va keyingi videoni ko'rsatib o'tamiz. Bizda bugun 3ta izma ketdirlikda video bor, videolarni tomosha qilib, o'rta-o'rtada izoh berib o'tamiz. Aziz do'stlar, birinchi videomiz Mirishkor tumanida qaysi blogger qamoqqa olindi. Videoni tomosha qiling va holat qanday bo'lgan? Sizning fikringiz. Marhamat. Aka, nima haqorat qildingiz? Tushunmadim. Boshlayapti-da shu gapni. Nima qilasiz? Nima qilasiz? Ey! Nima yoqadan olasiz? Bu yoqqa bering, bu yoqqa ber, bu yoqqa ber. To'xta, to'xta, bu yoqqa ber, bu yoqqa ber. Nima haqorat qilasiz? Aka, men yo'lda ketayotgan odamman. Men qarang aka, bu yoqqa qarang, Komil aka. Men sizga nima qildim ki siz meni haqorat qilsiz-ku, yaqinni olasiz. Hurmatli fuqaro, keling baqa, olimjon. Nima uchun boraman siz yoningizga? Men yo'limda ketsam bo'ladimi? Nima uchun siz meni tazqiq qilyapsiz menga? Yo'q, siz nima haqorat qildingiz aka? Men yo'limda ketyotdim. 11:30 bo'ldi. 11:30 bo'ldi, men yo'limda ketyotdim. To'xtatib oling, nima haqorat qilyapsiz? Sizni shaxsiy fuqaroingiz, mashinangiz oling. Qani fuqaro mashina? Mashinangiz oling, qaysi mashina yo'lsiz? O'z ikkinchi videoni o'zim ko'rayotgandim kompyuterimda. To'g'ri, shunaqasini kutmagandim. Nima deydi?
Nima bor, nima bor dachada? Puling bo'lsa, yaltada dam olasan dachada. Xullas, shunaqa gaplar. Ochiroq, agar bilmaganlar bu vaqolda. Puling bo'lsa, dachada dam olasan yaltada deydi. Dachada qanaqa dam olish mumkin? Dachada yo dachaga bormaganlar, yo bu maqolning mag'zini chaqmaganlar. Dachadan mana bunaqa chotki Formula 1 mashinalarimiz bo'ladi. Marhamat, videoni tomosha qiling. Üçüncü videomuzga navbat keldi. Üçüncü videomuz o'sha kungi janjal. Diskotekada bo'lgan janjalni hamma biladi. O'sha diskotekada janjal bo'lgan va bizning qahramonlarimizning rasmlari tomosha qiling. Janjaldan oldin mana bunaqa holatda, janjaldan keyin esa bunaqa holatda. Marhamat. Videoni tomosha qilganlar albatta yoqsa like bosib qo'yishni unutmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xayr. Bittasini boshiga butilka bilan urdim. Boshqa butilka sindi-da. Men birta qizlarga men ham qo'l ko'tarib yordim. Boshida hamma narsa yaxshi edi. O'ynadik, kuldik, hammamiz ichdik, aroq. Keyin janjal boshlanib ketdi. Uchta bordik, shashlikni yeydigan narsalar aytib taro etdik. Yaş qo'shib bo'ldi, qo'shib qo'ydik. Buyinimiz desa, o'rtamga turtinib ketdi bittasi. Keyin shundoq ishlar janjal bo'lib ketdi. Ular bizni urishdi, biz shisha. Azizlar, bir narsani aytish esdan chiqdi. O'tgan safargi videomizda yuzida bijir-bijir bo'lsa ham, bu narsani imkoni bor to'g'irlashdi degandim. Bularning yuzini ko'rishni xohlaysizmi? Marhamat, tomosha qiling. No. No. Oh, he tried it. No. Oh, he tried it.
no, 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 no. No, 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 no. He tried it. Tried it. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Oh, he tried it.